To'xta, Visola. To'xtamayman. Hozir hammasi o'sha. Haliyam o'shani yaxshi ko'rarkansiz-da, ya? Nimaga menga uylandingiz bo'lmasam? O'tmishda qolib ketdi u ishlar, bo'ldi. Yo'q, ajrashaman. Voy, shuni deb ajrashmoqchi. Ha, shunga ajrashmoqchiman. Ey! Bor, bilganingni qil. Birodar, bir daqiqa, pulingiz kerak emas, bir daqiqa. Ha, nima? Chekishdan topiladimi? Yo'q, chekmayman. Ha. Hayotda shuncha aziyat chekkanim yetadi demoqchisiz-da? Ey, bor ey. Uydagilar majburlab uylantirishganmi? Yo, har kuni urush janjal. Ko'rganim uchun so'radim. Shunaqa. To'g'risini aytsam, uydagilar majburlab uylantirgan. Ayolimda ko'nglim yo'q. Ana. Jonimga tegib ketdi. To'ydan keyin yaxshi bo'lib ketadi deyishdi, lekin foydasi yo'q ekan. Foydasi yo'q, foydasi yo'q. Ha, birodar. Menga qarangchi. Uni hozir nechta farzandi bor? Ikkita. Yana bir savol. Yoningdagi qadrlimi yo ko'nglingdagimi? Ko'nglingdagi har doim qadrli bo'lar ekan. Ha, shunga aytishadi-da. Yoningdagi ko'nglingga kirolmas ekan, baribir ko'nglingdagi qadrli bo'lib qoladi. Shunaqa ekan. Mayli. Ha, odamlar, odamlar. Muhabbat og'riqli bo'ladi. Agar sen haliyam og'riqni sezmagan bo'lsang, unda sen muhabbat neligini his qilmabsan. Rumiy.